Assalomu alaykum, sizlar bilan Xursan PUBG izlaganlar. Bugungi yangi videoda ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Kelinglar, videomiz boshlamasimizdan avval kanaliga obuna bo'lishni va qo'ng'iroq tugmasini bitta bosib qo'yishni unutmanglar. Xo'sh, bugun yangi sezon kelmoqda va ko'pchilik rang ko'tarishni bugundan boshladi. Ammo, lekin 2 kun, 3 kun ko'taradi, natija yo'q. Zavani unutadi, abishni yana bosaveradi. Ana shuning uchun qaranglar. Xo'sh, men sizlarga tezroq bir kunda, ya'ni bir kunda zavq olishni o'rgataman. Maksimum 7 kunda deganlarim. Bemalol o'ynasanglar 7 kunda ham zavq olsanglar bo'ladi. Xo'sh, bu qanaqa qilib deysizlarmi? Xo'sh, unda sizlarga o'rgatib o'tib ketaman. Xo'sh, bo'lmasa videomiz boshladi deganlarim. Xo'sh, bu mening yangi akkauntim bo'ladi. Xo'sh, buning uchun nastroykaga kiramiz. Qaranglar, Yevropa deb qo'yibdi. Mana bu yerda 138 ping ko'rsatyapti. Shuni Yujniy Amerikaga qo'yib qo'yamiz. 230 ping, ya'ni 200 pingdan baland o'ynaysizlar jigarlarim. Lekin bu serverda zavq ko'taruvchilar juda ham kam bo'ladi. Nima deydi? O'ziga ishongan, o'ziga dostoyni bittasi, ikkita streamerlar bor-ku, pro igroklar bor. Anshular bu serverlarga o'tib, boshni og'irtib o'tirmaydi. Ashuning uchun men sizlarga mana shu serverni tavsiya beraman. Albatta qaranglar. Nima karta o'ynasam bo'ladi? Erangil o'ynaymi, Sanik o'ynaymi, Livik o'ynaymi, nima o'ynasam men tezroq zavq olaman deb ko'pchilik o'ylanadi. Boshda men o'zim ham o'ylanganman. Nima qilsam, qaysi serverda duo qilsam, menga solo qilsam, menga atryadda chiqsam ekan deb. Qaranglar, hozir Yujniy Amerikaga o'tkazdinglar sizlar. Yujniy Amerikaga o'tkazganingizdan keyin sizlarda pin baland bo'ladi. Xo'sh, pin baland bo'lmasligi uchun sizlar qaranglar. Livikning eskisini qo'yasizlar. Eskisida botlar ko'proq tushadi. Xo'sh, eskisini qo'yasizlar. Keyin yoningizga bitta sherik topasizlar. Duoda ko'tarasizlar zavani. Yevropa serverida sherigingizlar boshlab bersa, sizlarni piningizlar pas bo'ladi. Yevropa serverida o'ynayverasizlar. Lekin sizlarning rangingizlar nimada? Yujniy Amerika serverida tezroq ko'tarilib, ili nimani olasizlar, zavani tezroq olasizlar deganlar. Bugungi qisqacha videomizdan shulardan iborat edi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, kelasi videolarda ko'rishguncha. Xo'sh, kimda qanaqa muammo bo'lsa, kommentariyga yozib qoldiringlar. Albatta o'qib, ответ qilaman deganlar.